Eskicha xom g'ishlardan yangicha binolar qurish mumkinmi? Me'mor Nzinga Bimbup aynan mahalliy qizil tuproqdan qilingan xom g'ishlardan imoratlar tiklaydi. Ideally we want to build in places where we actually have the clay. Iloji boricha shu tuproq chiqadigan joyning o'zida g'isht quyib uy quramiz. Shunda uzoq masofaga tuproq tashish ham shart bo'lmaydi. Binolar loyihasini obdon yaxshilab tuzib chiqamiz. Issiq iqlimni, havo aylanish zaruratini inobatga olamiz. Bu uylar jazirama issiqda ham salqin bo'ladi. Nzinga xom g'ishtdan qurayotgan zamonaviy binolar bugun Senegalda ommalashmoqda. Uning hamkori ishbilarmon Dudu Demi ham aynan xom g'ishtdan imoratlar tiklaydigan shirkat ochgan. 10 yil oldin ish boshlaganda mavjud sharoitda qanday ishlashimizni xomchot qilgandik. Bu yerda elektr ham yo'q. Generator oldik, lekin quvvati kam. Dastgohlarni qo'l kuchi bilan ishlatishga majburmiz. Oxirgi yillari xom g'ishli uylarga talab ortib bormoqda. Korxona qo'lda g'isht quyib yetkazib bera olmayapti. Mahalliy qizil tuproqdan qilingan g'isht sementdan ancha arzon va xaridorgir. Mazkur uylar yozda salqin emasmi? Konditsioner ishlatish ham shart emas. Lekin qo'l mehnati ko'p ishchi kuchi talab etadi. Shu bois mahsulot tannarxi ham oshmoqda. Biz elektr quvvati bilan ishlashimiz kerak. Aks holda yetarlicha g'isht tayyorlab ulgurmaymiz. Qo'lda ishlaydigan dastgohda 10 kishi bir kunda 1000 ta g'isht ishlab chiqaradi. Elektr dastgohda esa 10 kishi kuniga 4000 ta g'isht tayyorlay oladi. Ish va qurilish surati ham oshadi. Hozir Senegalda zamonaviy inshootlar ko'p qurilmoqda. Biroq odamlar tabiatga zarar yetkazmaydigan va mahalliy tuproqdan tiklangan uylarni afzal bilishmoqda. Xullas, kelajak binolari ham o'tmishdan meros qolgan xom g'ishtdan quriladiganga o'xshaydi.